Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda Toshkentdagi uy-joylar ijarasining o'rtacha narxi ma'lum qilindi. Prezident siyosati va talabi shunday. Mirziyoyev vazir va hokimlarni qattiq ogohlantirdi. Rossiyadagi O'zbekiston fuqarosiga armiyaga chaqiruv qog'ozi keldi. Biden Zelenskiydan shikoyat qilishni bas qilishini so'radi. Rossiyaning Ukrainaga raketa yomg'iri NATOni harakatlanishga undadi. Makron: Putin harbiy to'ntaruv bo'lishidan xavotirda. The Mirror: Ukrainada Rossiya o'qlari qurbonlari deb soxta aktyorlarni tayyorlashayotgani haqida video. AQSh Ukrainaga yana 4 HIMARS berdi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Assalomu alaykum, musofirdagi yurtdoshlar. Sizlarga Rossiya-O'zbekiston, Sankt-Peterburg-Toshkent, Moskva-Toshkent yo'nalishlaridagi avtobus, mikroavtobus va yengil avtomobillar qatnovlari xizmatlarini taklif qilamiz. Qo'shimcha ma'lumot uchun ekraningizdagi telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. Rossiyadagi O'zbekiston fuqarosiga armiyaga chaqiruv qog'ozi keldi. Rossiyadagi O'zbekiston fuqarosiga harbiy xizmatga chaqiruv qog'ozi keldi. Bu haqda Rossiya Federatsiyasi senzura yoki ta'qibga uchragan mustaqil rossiyalik jurnalistlarning Astra loyihasida ma'lum qilindi. Qayd etilishicha, harbiy xizmatga chaqiruv qog'ozi kelgan Siroj Nabiyevda Rossiya fuqaroligi yoki yashash uchun ruxsatnoma yo'q. Qayd etish kerakki, O'zbekiston elchixonasi Rossiyadagi fuqarolarni hech qanday harbiy harakatlar va unga undaydigan tadbirlarda qatnashmaslik haqida ogohlantirgan. Bundan tashqari, muhojirlikdagi O'zbekistonlik O'zbekiston Jinoyat kodeksining 154-chi moddasi yo'llanishiga ko'ra, xorijiy davlat hududidagi qurolli mojarolarda yoki harbiy harakatlarda qonunga xilof ravishda qatnashish jinoyat hisoblanishi eslatilgan. Ushbu harakatlarni sodir etganligi uchun 10 yilgacha ozodlikdan mahrum etish jazosi tayinlanishi mumkin. Toshkentdagi uy-joylar ijarasining o'rtacha narxi ma'lum qilindi. Mavjud ma'lumotlar tahliliga ko'ra, Toshkent shahrida uy-joylar ijarasi o'rtacha oylik 1 million so'mdan ko'proqni tashkil etadi. Hududlarda ijara haqining o'rtacha miqdori 630 ming so'mdan 977 ming so'mgacha tashkil qilmoqda. Prezident siyosati va talabi shunday. Mirziyoyev vazir va hokimlarni qattiq ogohlantirdi. Prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida mahallalarni obod qilish va yashil makon umummilliy loyihasi doirasida amalga oshirilgan ishlar hamda kelgusidagi ustuvor vazifalar yuzasidan videoselektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. Prezident matbuot xizmatining ma'lumotlariga ko'ra, Mirziyoyevning topshirig'iga muvofiq hududlarga ishchi guruhlar yuborilib, ular 9370 ta mahallalarning har biriga kirib, aholining kayfiyatini o'rganib, uni qiynayotgan muammolar ro'yxatini shakllantirgan. Tomonidan yo'l, ichimlik suvi, sug'orish tizimi, elektr, ta'lim va tibbiyot bilan bog'liq 12 mingta masala taklif ko'tarilgan. Katta kichik bo'ladimi? Aholimiz ko'targan har bir muammoga o'z vaqtida munosabat bildirish, ularni bosqichma-bosqich hal qilish barcha darajadagi rahbarlarning eng ustuvor vazifalari bo'lishi shart va zarur, dedi prezident. Putin harbiy to'ntaruv bo'lishidan xavotirda. The Mirror: Putinning 18 ming kishilik odam qo'riqlov xizmati gumon ostida tushgan harbiy xizmatchilarni hibsga olib, Moskvaga kirishda blokpostlar o'rnatishni boshlagan. Ushbu voqealar Putin Ukraina maxsus xizmatlarini Qrim ko'prigidagi teraktda ayblaganidan keyin sodir bo'lgan. Ukrainada Rossiya o'qlari qurbonlari deb soxta aktyorlarni tayyorlashayotgani haqida video. Biden Zelenskiydan shikoyat qilishni bas qilishini so'radi. Ukraina prezidenti bir necha bor AQSh va boshqa g'arb davlatlarini ko'proq qurol-yarog' yetkazib berishga va Rossiyaga qarshi ko'proq sanksiyalar joriy etishga chaqirgan. Hatto Biden va Kongress Kiyevga misli ko'rilmagan miqdorda yordam va ilg'or qurollar yuborgan bo'lsa ham, deb yozdi The Washington Post. Bunga javoban Biden ukrainalik hamkasbiga noshukurdek tuyulishi mumkinligini va Kongressdan pul so'rash qiyinlashi mumkinligini aytdi. AQSh Ukrainaga yana 4 HIMARS berdi. Ukraina Qo'shma Shtatlari qo'shimcha 4 HIMARS yalpi reaktiv hujum tizimi oldi. Bu haqda Ukraina mudofa vaziri Aleksey Rezenkov ma'lum qildi. Shuningdek, u Kiyev Germaniyadan bir nechta IRIS-T, SLM Zenit raketa komplekslari olganini, NASAMS havo mudofa tizimlari allaqachon yo'l deganini eslatgan. Rossiyaning Ukrainaga raketa yomg'iri NATOni harakatlanishga undadi. Makron: Fransiya prezidenti Emmanuel Makron yaqin haftalar ichida NATOning sharqiy qanotlaridagi harbiylarni qo'shimcha qo'shinlar, tanklar va qurollar bilan kuchaytirilishini ma'lum qildi, deb yozmoqda BBC News. Bu qaror Rossiya Ukrainadagi urushni butun mamlakat bo'ylab yirik raketa zarbalari bilan kuchaytirgan vaqtda va prezident Makronning Ukrainaga 100 million yevrolik qurol ajratish haqidagi e'lonidan keyin ma'lum qilindi. Shuningdek, u Litvada fransuz harbiy kuchlari modernizatsiya qilinishini, u yerda Rafael qiruvchi samolyotlari joylashtirilishini va Estoniyada qo'shimcha 100 nafar piyoda asker joylashtirilishini aytdi. Vazirlik hisob-kitoblariga ko'ra, NATOning Sharqiy Yevropadagi mudofaa pozitsiyasini mustahkamlashga qaratilgan harakatlar joriy yilda Fransiya uchun 600-700 million yevroga tushadi.
O'zbek shou-biznesidagi yana bir oila parchalandi. Farrux Raimov Dilso'z bilan ajrashganini aytmoqda. Bu vaziyatda faqat Dilso'zni ayblash noto'g'ri. Atrofdagilarning gap-so'zlari uning kallasini zaharladi. Farrux Raimov oilasi buzilishida faqat Dilso'zni ayblayotganlarga murojaat qildi. Hammasi endi boshlanadi. NATO ham Rossiyaga tahdidni boshladi. NATO Rossiya Federatsiyasiga yadroviy tahdidga tayyor. NATO bosh kotibi Stoltenberg. Putin va Zelenskiy G20 sammitiga boradi. Indoneziya tashqi ishlar vazirligi. Indoneziya tashqi ishlar vaziri Retno Marsudi Rossiya prezidenti Vladimir Putin va Vladimir Zelenskiy Balidagi G20 sammitida ishtirok etishini tasdiqladi, deb xabar bermoqda Okezone. Marsudi uning vazirligi ikki davlat rahbarlari bilan aloqa o'rnatishda davom etayotganini aytib, dunyodagi hozirgi vaziyat beqaror ekanligini qo'shimcha qilgan. Vazir shuningdek, Indoneziya hukumati barcha taklif etilgan mamlakatlar G20 sammitida ishtirok etish uchun barcha sa'y-harakatlarni amalga oshirganini ta'kidladi. G20 sammiti Indoneziyaning Bali orolida joriy yilning 15-16 noyabr kunlari o'tkaziladi. Qurilish vazirini hukumat soatiga savol-javobga chaqirish kerak. Rasul Kusherbayev. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Rasul Kusherbayevning yozishicha, Qurilish vazirligi ish rejasi loyihalari bo'yicha ma'lumotlarni yashirib kelyapti. Balki umuman ish qilinmagan bo'lishi ham mumkin. Qurilish vazirligi bosh reja loyihalari bo'yicha ma'lumotlarni nega yashirmoqda? O'zbekiston Respublikasi prezidentining qaroriga asosan 2022 yilda birgina Toshkent viloyatining o'zida Eski Qovunchi shahar posyolkasi, Chorvador shahar posyolkasi, Yangi Chinoz shahar posyolkasi, Qorasuv shahar posyolkasining bosh reja loyihalarini ishlab chiqarish belgilangan. Asosiy ijrochi hisoblangan Qurilish vazirligi bu qaror bo'yicha olib borilayotgan ishlar haqida ikki bor so'rov xizmatiga javob bermadi. Ular ishlarni yashiryapti. Balki umuman ish qilinmagan bo'lishi ham mumkin. Bugun yana 3-chi bor murojaat kiritdik. Aholi punktlari shu jumladan shaharlarni tartibga solishda bosh reja muhim rol o'ynaydi. Qurilish vazirligining bu boradagi sustkashligi Toshkent shahridagi tartibsiz qurilishlar uchun ham asosiy sabab. Shu bois ushbu masalada Qurilish vazirini parlament hukumat soatiga savol-javobga chaqirish kerak nazarimizda, degan deputat.